Balam chiqaman endi orqa yuzdan. Janob Getibas Zolao, adolatli bir korrupsiyaga botmagan bir islohotlar. Bu ham bizning bir paytlari islohotlarimizni to'g'ri qilmaganimizdan dalolat. Nimaga nemischa emas, inglizcha qildingiz buni? Bog'osini qo'yganimizda bir soatlab termilib turganman shu mashinamga deyardi. To'xtovsiz yetkazib bera oladim. Albatta. Ana shular uzilsa boshqa qism hech narsa ishlamaydi. Keyin Germaniyaga kelib energetikani o'qiganman. Muhri ham bosilgan. Natsist Germaniyasini muhri. O'zbekistonda hech qilganmisiz bu ishni? Oldin ichkidan og'ir narsa ko'tarmaganmisiz? Nima uchun O'zbekistondan olyapsiz ishchilarni? Bu arzon ishchi kuchi bo'lgani uchun emasmi? Uyda energiya bekorga sarflanmasligi uchun. Xuddi shu gazni boshqa bir texnologiyalar bilan yoqsa. It depends on majbur biz, boshqa yo'limiz yo'q. Aholi pulga kuyganiga qoladi. Shuni o'ylashi kerak. Majburlash bilan hech qachon ani hamyon bo'l. Men tasavvur qiling. Ana o'sha millionlab panellar O'zbekistonda ishlab chiqarilsa. Hozir quyosh sharaqlab turibdi. Mana mana shu uyda boshqacha ekan-a bu sal solar panellari boshqacha. Qora panellar mana bu ishchilarimiz ishlashyapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Samandarbek yaqinda fevraldan ishni boshlaganmiz edi. Toshkentda energetika sohasida ilgarisida o'qigandi. Hozir bizda fotovoltaik texnika yo'nalishida hozir texnik bo'lib ishlayapman. Kabellarni o'rnatyapsizlarmi, bo'layapsizlarmi? Bu kabel o'rnatamiz. Bu wallbox deymiz, biz o'zimiz ham tildi. Mashinani zaryadlash uchun, elektr mashinani zaryadlash uchun asosiy kabel. O'zbekistonda hech qilganmisiz bu ishni? Yo'q, O'zbekistonda qilmaganman. Daqiqa kelib zafaragani, shu Jahongir aka, shu Shuhrat akalarni o'rganib, shu soha bo'yicha oldin faqat ruchkadan og'ir narsa ko'tarmaganmiz, qo'lda mehnatimiz hali bo'lmagan. Siz Jahongirsiz, siz haqingizda ko'p eshitdim. Zo'r mutaxassis deb maqtab kelyaptilar Zafar sizni. Qo'ldan kelgancha o'rganyapsiz. Mana bu inverter, inverter boshqaruv tomoni. Invertorni tushuntirib berasizmi? Inverter nima edi Jahongir? Inverter bu tomdan kelayotgan o'zgarmas tokni o'zgaruvchan tokka aylantirib beradigan qurilma. Ya'ni eng muhim qurilmalardan biri o'sha. Ya'ni panelga quyosh nuri yig'iladi va u nurni bu yoqqa yuboradi. Shunday. Boshqaruv moslamasidan bu yoqqa keladi, tepadan o'tib inverterga kiradi. Invertordan chiqqandan so'ng yuvan kabellar orqali uyga tarqaladi. O'zgaruvchan tok. Bu yerda akkumulyator yo'qmi tokni saqlaydigan? Akkumulyator. Ha, bu akkumulyator kattagina ekan. Bu yerda o'zgarmas tokni saqlaydi o'zida. Kunduz kunlari tomda tok yetarli bo'lsa, modullardan kelayotgan tok yetarli bo'lsa, shu modullar avval uy ehtiyoji uchun ketadi, ortiqchasi akkumulyatorga saqlanadi. Kechasi kechqurun qorong'i bo'lgan paytda tomdan tok kelayotgan paytida shu inverter o'zgarmas tokni akkumulyatordan oladi. Kechqurun ehtiyoj o'sha akkumulyator orqali qondiriladi uyda ehtiyoj. Are you happy with the work the guys are doing? Sind Sie zufrieden von unserer Arbeit? Ja, yes, very good. Very good job. And why do you think you need the solar energy for this house? Why not just get it from the the state system or because we want das heißt jetzt unabhängig von Netzanbieter sein. Tarmoqda tokidan imkon qadar kam olishni maqsad qilganmiz edi. Unga bormas turing Umbert. Keyin tabiat atrof muhit uchun ham yaxshilik qilmoqchimiz. Okay. Okay. And I heard that you want to get electric car. Yes, in 1 or 2 years. But the whole thing project is not too expensive for you? It's okay. Yeah. Ja, wir mussten halt auch sparen, ne, dafür. Yeah. Aber wir wollen es halt, wir haben es so bezahlt, ohne eben Kredite oder so aufzunehmen, aber ja. Ja. Ja, ne, biz o'zi tokdan qilgan investitsiyamizni o'sha elektr tarmoqdan kamroq tok olish bilan tejamoqchimiz, qaytarib olamiz deyapti. Tejashni mana ko'ryapman. Timerga qo'yilgan ekan, tez o'chib. Ekonomi. Ya. Bu bir necha soniyadan keyin o'chib qoladi. Tejamkorlik. As Deutsche Economy. Wir sind sehr sehr zufrieden mit euch. Also wirklich. Bizga maqtov aytdilar. Ishlaringizdan juda ham xursandmiz. A'dan Z gacha hammasini
chiroyli qilib bajaryapsizlar, chiroyli qilib yo'lga qo'ygansizlar. Kollegalaringiz ham juda yaxshi ishlarni, ya'ni kerakli maslahatlarni beryapti. O'shaning uchun biz sizlarni boshqa odamlarga ham taklif qilishdi, maslahat berishdi niyat qilyapmiz. Okay, okay. Danke. Also, ich habe nicht gemerkt, also diese Zelle war Zweirichtungszelle. Ja, also alles gut. Otto. Otto Splint. Is he a little bit old? He doesn't see. Yeah. İşçilerimiz sonu kam hozircha. İşçilik kerak, işçi kuchi yetmaydi. Shu sababdan hamma proyektni ola olmaymiz. İşçileriniz ham hammasi O'zbekistonlik ekan. 3 ta ishchingiz bor ekan. Siz bilan 4 kishisizlar-a. Shunday. Nima uchun O'zbekistondan olyapsiz ishchilarni? Bu hali arzon ishchi kuchi bo'lgani uchun emasmi? Albatta yo'q. Ishchilarimiz Germaniyada qanday nemislar qanday maosh olsa, shunaqa maosh olishadi. Faqat bu vatanparvarlik tuyg'usidan kelib chiqqan holda shu o'zbeklarimiz shu sohani egallasinlar. Mana shu sohada bizning vatandoshlarim, millatdoshlarim oldingi qatorlardan bo'lsin. Yangi kelayotgan texnologiyalardan orqada qolmasin degan maqsadda O'zbekistonni ham ishsizlik kvotasiga bir foyda beraylik deb. Germaniya energiya sohasida yirik burilish yuz beryapti. 15 aprel kuni bu mamlakatdagi oxirgi 3 ta yadroviy reaktor ishi to'xtatildi va shu bilan atom energiyasidan butkul voz kechildi. Ammo endi atomning o'rnini nimadir qoplashi kerak, to'g'rimi? Hukumat 2035 yilgacha o'zidagi energiyaning 100%ini quyosh va shamol kabi qayta tiklanuvchi manbalardan olishni rejalagan. Iqlim o'zgarishiga qarshi dasturi doirasida 2030 yilgacha u ko'mirdan ham butkul qutulmoqchi. This is house und office. Ja, genau, das ist das Haus hier und Firma, Büro, Privathaus und sag mal so diese Gebäude zusammen. Zafar, bu odamga nima qilib beryapsiz? Biz ularga qurib berganmiz. Buni hozir shuni ishga tushirib, qanday ishlashini ko'rsatib beramiz. Balam chiqaman endi orqangizdan. Aha. Yana bitta chiqamiz. Yana bitta chiqamiz. Wow, nima yana u? Wirklich? Yo'q, anchagina o'rnatilgan ekan-a, Zafar 40 ta o'rnatilgan. 40 ta. 40 ta o'rnatilgan. Bu joyga yana ko'proq ham ketadi, faqat biz hali uy egasi o'ziga yetarlicha bo'lishini xohladi, ya'ni undan ko'p quvvat kerak emas, katta investitsiya qilish kerak emas. 16 kilovatt piklik 40 ta panel, har bittasi 400 dan. Shuni o'rnatganmiz. E'tiborli jihati, biz bu yerda tomga mahkamlamaganmiz. Bu tomga qotirilmagan, mix bilan yo boshqa shuruplar bilan qotirilmagan. Ustidan mashinaq toshlar qo'yib chiqilgan shinalarning ustidan. Bular har bittasi 10 kilodan oshiqroq ushlab turishi uchun. Ushlab turishi uchun bu bosib turadi yerga, shamolda uchib ketmasin. Shamolda uchmasligi uchun. Va bu kishi nimaga ishlatyapti buni? Bu xaridorimiz bu yerda ham uyi ham joylashgan. Mana bu binoning ostida uni o'sha omborxonasi, ishxonasi, shular hammasi joylashgan. Mana shu hamma uyiga bundan tashqari issiqlikni ham bular yer ostidan oladilar. Yer ostidan oladi, o'sha nasoslarga ishlatadilar bu tokni. Hozir quyosh sharaqlab turibdi. Atrofimizda sal bulut bo'lsa ham, lekin hozir bu qulay sharoit bo'lsa kerak panellar uchun. Lekin boya kelayotganimizda yomg'ir yog'ayotgandi. Qanday bo'ladi masalan, ob-havo sharoitlari qattiq ta'sir qiladimi? Albatta, qattiq ta'sir qiladi. Hozirgi sharoitim bilan taxmin qilyapman, masalan, 7-8 kilovatlik elektr energiya ishlab chiqaryapti. Yomg'ir yog'ganlarda 1-2 kilovatt orasida elektr energiya ishlab chiqara oladi. Hozir yaxshi havo. Quyosh agar yana ham bu tomondan to'g'riroq bo'lib tushsa, ya'ni optimal tushgan hisoblanadi. Bu quyosh panellari uchun juda yaxshi havo hisoblanadi. Lekin umuman o'chib qolishi, mana shuncha paneli bor ekan, umuman o'chib qolishi, toksiz qolishi xavfi bormi bu kishida? Yo'q, bu quyosh panellari ishlamaganda tarmoqdan tok oladi.
Buni o'chib qolish xavfi yo'q, chunki bular biz doim o'rnatgandan keyin egasini ham ogohlantiramiz. Mana bu pastki invertorga boradigan kabellar doim tok bo'ladi, doim quvvat bo'ladi. Buni o'shaning uchun undan ehtiyot bo'lish kerak. Uni o'chirib bo'lmaydi, faqat tunda uni kuchlanishi pasayadi, o'chadi ular. Qolgan paytda tashqarida ozgina yorug'lik bo'lsa, u yerda yuqori kuchlanishga ega tok hosil bo'ladi. Lekin tarmoqqa ulanmagan bo'lsa ham deylik, tarmoqqa ulanmagan holda ham mana shu tok yetkazib bera oladimi va to'xtovsiz yetkazib bera oladimi? Albatta. Biz buni hozir ishga tushirganimizda buni portalga bog'laganimizda o'sha portaldan ham ko'rsatib bersam bo'ladi. Uy iste'moli qancha? Qanchasi akkumulyatorga ketyapti, qanchasi tarmoqqa ketyapti? Shularni ko'rsatib bera olaman. Hozir uy iste'molini bemalol qoplaydigan, tarmoqdan umuman tok olmaydigan darajada elektr energiya ishlab chiqarib bera oladi. Bu robot nima qilyapti bu yerda? Zafar? Robot o'tlarni tozalab yuribdi. Devorga tegsa o'zi sezadi, sensori bor. Devorga tegdim deydi-da, keyin yoniga buriladi. O'tni kesyapti, gazon. O'tni kesyapti, gazonlarni kesib yuradi shunday qilib. Zakoma. Bu nima ekan? Bu Volvox. Volvox bu elektromashinalarni zaryad qiladigan uskuna deyiladi Germaniyada. Mana bu yerda kartasini tutsa, aktiv bo'ladi, zaryad qilishni boshlaydi. Buni olib, olgandan keyin. Yo'q. Odatda bular tip 2 shteker deyiladi. Tiqqandan keyin zaryad olishni boshlaydi. Musman aktiv yig'im etim karta. Yo'q, karta bilan aktivlashtirsa bo'ladi keyin. Faqriya, now this is being powered by the solar. This. Ja, geht über Solar, ja, das ist angeschlossen, ja. Ja. Einfach mit Karte. Endi zaryad qilishni boshlaydi. Zaryad qilish nimasini tempini pasaytirsa bo'ladi, baland qilsa bo'ladi. Baland bo'lsa tez to'ladi. Pasaytirsa ko'proq vaqtga ketadi. Lekin hammasini quyosh energiyasidan olish mumkin. Ya'ni to'liq quyosh energiyasi bilan zaryad qilsa bo'ladi buni. Panellardan kelayotgan tokni 15%gina uyga ketyapti. 85% ortib qolyapti. Tarmoqqa uzatyapti. Bu havoda hali bu juda musaffo haliga havo emas, tiniq osmon emas, bulutli, sal aralash quyosh chiqib turibdi. Shunda ham 10 kilovatdan ziyodroq tok yetkazib beryapti. Uni 85% dan oshig'i tarmoqqa uzatilyapti, ya'ni ortiqcha tok. Ya'ni agar bu shu loyihani qilishga ketgan puliga pulini hisoblamaganimizda bu yerda bu tok o'ziga tekinga tushyapti va undan tashqari davlatga ham sotib pul ishlayapti. Xuddi shunday. Germaniya oxirgi yillarda qayta tiklanuvchi energiyaga ko'p pul tikdi. O'tgan yili nemislar quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha Yevropada birinchi o'rinni olishdi. Qizig'i, mana bunday yirik quyosh stantsiyalarini qurishga qog'ozbozlik va aholi orasida qarshilik ko'p. Shunday ekan, quyosh panellarini asosan xususiy tomlarda ko'rasiz. Undan tashqari, bu energetik inqilobni qila oladigan ustalar Germaniyada tanqis. O'sayotgan talabni Zafarnikidek kichik kompaniyalar qondirishga urinyapti. Va bu biletlarni olib berish yordam beradimda buni? Telefon qilib aytaman. Birozdan telefon qilsam bo'ladimi? Shu yerdami Farruh hali? Bo'ladi, bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Shu yerda hozir keldi. O'rganaversa nemischani, xudo xolasa nima qilamiz? Shartnoma yuboraman, ishga keladi. Bo'ldi, mayli. Xo'p, mayli, rahmat. Potensial ishchilarni olib kelish bo'yicha muzokaralar. Albatta. Nemis tilini o'rgan deyapsiz. Nemis tilini o'rganishni boshlagan, xudo xolasa endi sertifikatini olsa shartnoma yuboraman deb turibman unga. Shu yerga kelib ishlaydi. O'zbekistonda ancha yildan beri ishsiz yuribdi. Ko'p O'zbekistonda ishsiz yurganlar. Bu yerda yaxshi ishlasa bo'ladi, bu yerda ishchi kuchi yetmaydi. Zafar, bu firmangiz oti Bright Solar. Yorug' quyosh degani. Keep the future bright degani sizning shioringiz, ya'ni kelajakni porloq tuting. Kelajakni porloq tuting. Shunday. O'ylab topdim. Nimaga nemischa emas, inglizcha qildingiz buni? Biz niyatimiz xalqaro bir miqyosda ishlash niyatimiz bor. Kelajak uchun haligi bitta Germaniya bozorimiz faqat Germaniya bo'lmasin. Boshqa mamlakatlarda ham agar katta bo'lsak, kapitalimiz ko'paysa, ish hajmimiz oshsa, boshqa davlatlarda ham ish faoliyatini olib borish niyatimiz bor. O'shanda nomimizni keyin o'zgartirib o'tirmaymiz. Shu bitta nom bilan. Quyosh nuri haqidagi suhbatlarimizga bulutlar va yomg'ir hamrohlik qildi. Lekin Zafarning kichik kompaniyasi
40 ta panellik stansiyani o'rnatib, katta ishni qilgan ekan deb o'ylab turganimda, u undan-da kattaroq loyihani qilgani ma'lum bo'ldi. Germaniyada hukumat o'tgan yil qabul qilgan qonunga ko'ra, siz tarmoqqa elektr sotib, ikki xil foyda ko'ra olasiz. Tomlarga o'rnatilgan panellarning egalari ishlab chiqarilgan energiyaning 100% ini tarmoqqa balandroq narxga sota oladilar. Wann es weitergeht, weiß ich noch nicht. Wann das weiß ich, das kann nur die Zirkel. Genau, ja. Bu tracking kampanya bu yerda. Shunday, yuk tashuvchi mashinalar kampaniyasi. Yoqilg'i tashiydigan, asfalt tashiydigan logistika kompaniyasining garaji desak ham bo'ladi, o'sha omborxonasi, haligi tuzatadigan ustaxonasi desak ham bo'ladi. Shu joyni tomiga ikki tomoniga ham o'rnatganmiz. Bu yerda 66 kilovatlik qurganmiz, naryog'iga 30 kilovatlik. Jamini hisoblaganda taxminan 100 dan oshgandik biz shu yerda. Nimaga kerak bularga buncha ko'p energiya? Bular masalan, ko'rganingiz tom bo'mbo'sh turibdi. Tom qurilgan, tepada hech narsa yo'q. Bular shundan foydalanmoqchi. Bu aslida ichkarida hech kim ishlamaydi. Bu ustaxona yo bo'lmasa bir ma'lum bir garajga o'xshagan joy, bir ikkita xalajiyenlik, bir ikkita kichkina uskunalar ishlamasa, aslida bu yerda elektr energiyaga bo'lgan talab juda past ichkarida. Hatto mana solarka qo'yish nimalari ham eskicha. Shunday, bu o'zlarining kamazlariga qo'yadi. Bu faqat tarmoqqa sotish uchun. Tepadagini quyosh panellaridan faqat tarmoqqa sotish uchun energiya oladi. To'liq tarmoqqa sotish uchun. Yo bo'lmasa, klient yana oxirgi marta gaplashgandik, hatto o'sha aytganimda birjada sotishdi maqsad qilyapti. Direct fair marketing deydi, to'g'ridan-to'g'ri birja narxlarida sotishni maqsad qilgan. Buni o'zgartirish kerak. Zamon xudo bergan yurt bu. 320 kun issiq havo bor. Quyosh bor bizda O'zbekistonda. A nimaga shundan foydalanmaymiz? Bu ham bizni mana shu bir paytlari islohotlarimizni to'g'ri qilmaganimizdan dalolat. Bir paytlar islohotlarimizni to'g'ri qilmaganimizdan dalolat, dedi davlat rahbari. O'zbekiston prezidenti oxirgi qish mavsumidagi o'tkir energetika inqirozi ortidan elektr manbalarini turfa xillashtirishga alohida urg'u bergan. Shavkat Mirziyoyev hukumat tepasiga kelgan 2016-yilda Zafar Safoyev O'zbekiston energetika tizimini isloq qilishni so'rab, o'z g'oya va takliflarini yo'llagandi. Bugun O'zbekistonning yuqori minbarlaridan yangrayotgan fikrlarning ko'pi Zafarning 7 yil avval hukumatga yo'llagan xatida bo'lgan. Ammo ular e'tiborsiz qoldirilgan. Bu elektr tarmoqlari bu juda muhim. Buni masalan, agar endi tasavvur qiling, agar bular bo'lmasa, ana shular uzilsa, boshqa qism hech narsa ishlamaydi. Hayot to'xtaydi. Hayot to'xtaydi. Bu xuddi insondagi nerv tomirlariga o'xshaydi. Masalan, qo'limizni harakat qilishimiz, tanamizni harakat qilishimiz shu asab tomirlariga bog'liq. Agar ular ishlamasa, falaj hisoblanamiz. Buni davlatimiz, o'sha hukumatimiz tushunib yetishini juda muhim. Chunki har bitta masalan davlatlarni misol oddiy Ukraina Rossiya urushini oladigan bo'lsak ham, endi bu mavzuga ozgina o'tgan sababi chunki oxirgi yillarda Rossiya aynan energetik obyektlarga zarba berayotgani bu davlatni o'sha falaj qilishda eng muhim faktorlardan hisoblanadi. O'shaning uchun bu tarmoqlarni mustahkam ishlashi, yaxshi ishlashi uchun bu o'zimizda energetik bir kuchli, energetik adolatli, bir korrupsiyaga botmagan bir islohotlar lozim bo'ladi deb taklif bildirgan edim. Biz O'zbekistonda gaz tizimlari, masalan, aholi foydalanayotgan gaz tizimlari bu sovet davridan qolgan. Biz oldin sovet davrida masalan ovqatimizni ham, uyimizni ham hamma narsamiz gazga qilamiz. Chunki gaz konlarimiz ko'p degan bizga, gaz bizga arzon degan bizga gazlashtirish shunaqa terminlar bo'lgan. Hozirgi kunda isitish tizimlari juda bir abgor holda bo'lgani uchun aholi uyini gaz bilan isityapti. Misol uchun o'sha purpur pechkalar deydi. Oddiy bir mana pechkalar bor, o'tinmas, gaz yoqiladigan pechkalar bor. Shuni yoqatlar, u bitta xonani qizdiradi. Yo bo'lmasa bir 2 metr, 3 metr joyini qizdiradi. Keyin agar masalan xuddi shu gazni boshqa bir texnologiyalar bilan yoqsa, aytaylik masalan Germaniyada Blockheizkraftwerk deydi, kichkina qurilmalar bor. Ana o'sha qurilmalar bilan biz o'sha ayni shu yoqilgan gazni shunda yoqsa, issiqlik ham olishimiz mumkin. Nafaqat bitta xonaga yo'lmasa 2-3 metr joyini qizdirishga, butun bir uyni qizdirishga, undan tashqari o'sha uyni iste'molga ketadigan toklarni ishlab chiqarishimiz mumkin. Xuddi ayni o'sha gaz bilan. Ya'ni shu maqsad shundaki, o'shanda taklif qilganimda O'zbekistonda gaz iste'molini aholidan cheklash
Albatta endi bu hozir buni eshitgan tomoshabinlar yo bo'lmasa buni eshitganlar bunga noto'g'ri munosabatda bildirish mumkin. Bizda shunaqa ham gaz ishlatmayapmiz. Qishloqlarda shunaqa ham gaz yo'q. Deb endi bu cheklash degani uni o'rnini elektr energiyaga bo'shatib berish. Elektr energiyani uzluksiz ishlab chiqaradigan qilib, aholiga doim elektr energiya beradigan qilib. Yo'q o'sha ovqatlarni ham elektr pechkalarda pishiradigan, o'sha duxovkalarni ham elektr energiya bilan ishlatadigan. Chunki elektr energiya olishni bir boshqa muqobil manbalari ko'p. Lekin biz O'zbekistonda 85% elektr tokini gazdan olamiz. Chunki biz gazni kelajak avlod uchun asrashimiz yo bo'lmasa uni industriyada ishlab chiqarishda ishlatishimiz kerak. Chunki bizani arzon gaz bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlar bozorda, o'sha jahon bozorida raqobatbardosh bo'lishi uchun. Misol uchun xuddi shu gazni Germaniya ham ishlatadi. Shu Germaniya shu mahsulotlarni shu gaz bilan ishlab chiqarib dunyoga sotadi. Biz ham o'sha mahsulotlarimizni shu gaz bilan ishlab chiqarib sotadigan bo'lsa, arzonroq sotishimiz mumkin. Ya'ni maqsad shundaydiki, biz o'sha isrofga asoslangan gaz iste'molini yo'qotib uni o'rnini o'sha elektr energiyaga bo'shatib berish nazarda tutilgan edi. Ana o'sha takliflarni berganda keyin albatta masalan oxirgi yillarda black outlar kuzatildi. O'zbekistonda elektr energiyada masalan uzilishlar, nosozliklar paydo bo'ldi. Ya'ni bu shu narsaga olib keladiki, elektr black out bo'lganda hamma his qildi elektr energiyani qay darajada muhim ekanligini. Metrolar falajlandi, davlat idoralari falajlandi, ko'p tizimlar ishlamay qoldi. Elektr tarmoqlarini shunda bir taklif bergan edim, quyi pog'onadan yuqori pog'onaga modernizatsiya qilish. Chunki mana bu yuqori, mana bu toklarni stabil ishlashi uchun quyidagi pog'onalar yaxshi ishlash kerak. Ularni stabil ishlashi uchun undan ham quyidagilar yaxshi ishlash kerak. Bizda masalan o'shaning uchun aytganda bular masalan qurilgandan keyin turaveradi, ko'p yillar, 10 yillab turadi. Lekin quyi pog'onamizdagi elektr tarmoqlari juda abgor holda. Ulangan, tuzatilgan, buzilgan, uzilgan, tuzatilgan, buzilgan, uzilgan, tuzatilgan. Yamoq-yamoq bo'lib ketgan transformatorlarni mahalliga kun o'sha nimalarda ko'rgandim, televizorlarda, videolarda ko'rdim. Unaqa transformatorlarni Germaniyada ochiq aytganda ko'rmaganman. Ya'ni ikkinchi masala, O'zbekistonda mana quyosh energetikasini rivojlanishiga yana bitta bir texnik to'siq bor. Bu ko'zga ko'rinmaydigan texnik to'siq. Bu ko'pchilik xonadonlarda, uylarga bir faza kirib kelgan. O'shaning uchun hozir O'zbekistonda agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, 5 kilovatdan ziyodroq elektrostansiyani taklif qilmayaptilar. Nimaga 5 kilovat? Chunki dunyoda inverter ishlab chiqaradiganlar 5 kilovatgacha bir fazali ishlab chiqaradilar. 5 kilovatdan yuqori quvvat o'rnataman siz 3 fazali tok bo'lishi kerak. O'zbekistonda o'sha Rossiya Sovet nima tizimlaridan qolgan tizim ko'p xonadonlarda bir fazadan 230 volt kirib borgan. Ana o'shalarni ham biz 3 fazada ishlaydigan qilishimiz kerak. Chunki bu sinxron ishlashga, o'sha iste'molchilarni bir teng taqsimotiga ancha bir haligi ta'siri bo'ladi. O'sha stabilitet deydi, o'sha muvozanatda ishlashiga elektr tarmoqlarini. Barqarorlik. Barqarorlik nisbatan ancha yaxshi haligi ta'minlanadi hozirgiga nisbatan. Shu sababdan bu narsani ham bir o'ylab ko'rishlari kerak deb hisoblayman. O'sha xonadonlarni uylarni, masalan, kvartiralarni, boshqalarni 3 fazaga o'tkazish yo bo'lmasa o'sha muhim obyektlar. Bundan keyingi qurilishlarni hattoki 3 fazaga o'tkazishni ta'minlash kerak deb o'ylayman. Zafar, siz o'zi Kattaqo'rg'ondanmisiz? Shunday, Samarqand, Kattaqo'rg'on. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'ondan. Aha. U yerda qayerda o'qigansiz? Oddiy maktabda o'qiganmisiz? 6 sinfgacha oddiy maktabda, keyin 7-chi, 8-chi sinflarni Samarqand Turk litseyida o'qiganman. Keyin yana eski maktabimga qaytib, 1 yildan keyin o'qishga kirganman. 2001-yil Iqtisodiyot universitetida o'qiganman, turizm fakultetida. Hozir undan keyin o'rta yana bir 4 yil, 5 yil ishladimda O'zbekistonda har xil faoliyatlarni qildim. Tadbirkorlik, shunaqa ishlar qilib, davlat idorasida ishlamaganman hech qachon. Do'konim bor degandingiz bir. Ha, shu do'kon ochganmiz, keyin elektrotexnik narsalarni sotadigan kompaniyada ham Qozog'istonda ishlaganman. Har xil ishlarni qilib, keyin Germaniyaga kelib, energetikani o'qiganman. Osmon bilan yercha farqi bor, turizm bilan. Energetikani nemis tilida o'qish oson bo'lmasa kerak.
Albatta qiyin bo'lgan. Asosan fizika, matematika. Yana Leibniz universitetida bu darsi juda bir qiyin, murakkab bir tarzda o'tilardi, chuqurlashtirilgan holda o'tilardi. Ham ishlab, ham o'qish qiyin bo'lgan. Lekin Allohga shukr bajardik. Allohdan bergan nimasi bilan imkonsiz emas ekan qo'limizdan haligi har bir insonning qo'lidan kelar ekan harakat qilish kerak ekan bu uchun. Bu yerga kelib o'qish qanday bo'lgan? Masalan, qandaydir grant olganmisiz yoki o'zingiz o'sha tadbirkorlik qilgan pulingizdan to'laganmisiz? Toshkentda bir ikki xonali uyimiz bor edi. Panelli tomonda shuni sotib, pulini bankka qo'yib, keyin kelganman. Bizda homiy bo'lmagan, yordam beradigan odamlar bo'lmagan, shu o'zimizning moddiy imkoniyatlar bilan kelganman. Bu yerda o'qiyotganingizda-chi? O'qiyotganimda ishlaganman, Volkswagen zavodida ishlaganman. Bir 6 yil Volkswagen zavodida ishlaganman. Nima ish qildingiz bu yerda? Radiatorlarni ishlab chiqarishda qatnashganman. Montajda ishlaganman, karoseriy lak bo'yoq ishlarida, keyin mashinani gavdalarini ishlab chiqarishda, eshiklarini ishlab chiqarishda qatnashganman. Qarang, bu Germaniyani eng ilg'or brendlardan biri Volkswagen. Siz ham qo'lingiz bor ekanda u yerda. Albatta, o'shaning uchun mashinamni o'tgan safar ko'rgan bo'lsangiz, o'zim ishlab chiqargan mashinalardan bittasi edi. Safar, nima qo'ltiqlab yuribsiz? Kitob. Kitobmi bu? Eski kitoblarga qiziqaman. Bir nemis aka eski kitoblarni hadya qilayotgan ekan, shuni olib olgandim. 1880-yil chiqqan kitob. Qani ko'rsatsangiz. Physiology des Menschen. Inson fiziologiyasi. Inson fiziologiyasi. O'qish kitobi Lehrbuch. O'qish kitobi degani bu talabalar uchun. Ha, dars kitobiga o'xshagan. 1883-yil. 1883-yil. Bu payt o'sha bizda xonliklar davri bo'lganda shu nima qildi? Keyingisi urush haqida kitob ekan. Buni bitta muhim elementi bor-da, muhim jihati bor. Yo, to'xtang, men buni taniyapman bu odamni. Bu natsistlarni askari-ku, to'g'rimi? Xuddi shunday. Fashist Germaniyasini. Xuddi shunday. Mana, muhri bilan muhri ham bosilgan. Natsist Germaniyasini muhri. Qanday yil ekan bu? 39-yil. Polshaga bostirib kirgan yili. Xuddi shunday, bundan sal oldinroq chiqqan bo'lishi mumkin kitob. Nima ekan nomi? Die große Schlacht in Frankreich. Fransiyadagi katta urush desak ham bo'ladi. Katta to'qnashuv. Rasmlari ham bor. Bu juda noyob kitob ekan. Xuddi shunday, bu tushunsa, vaqt bo'lsa, bu tarixchilarga bersa, bundan juda ko'p foydali ma'lumotlar olsa bo'ladi. O'shaning uchun uyda boshqa yana eski kitoblarim ham bor. Shularni yoniga qo'shib qo'yadigan bo'ldim-da. Men bu tarix uxurib turgan kitoblarga juda ham qiziqaman. Masalan, bu mana soham emas, meditsina, lekin qarasangiz, bu boshqacha sizga his tuyg'u beradi-da. O'zi nemislar xalq sifatida sizga qanday tuyuladi? Inson sifatida nemislar bilan munosabatlaringiz qanday? O'zi nemislar bilan munosabatlarim yaxshi, lekin aslida tanishlarim, do'stlarim kam. Nemislar o'zi xalqaro, umuman boshqa xalqlardan nemislarga baho berganda sovuqqon xalq deydilar. Do'stlashishi qiyin, gaplashishi qiyin, lekin ularni ishonchini qozonsangiz, ular ham sizga ochiladi. Butun hamma hech tortinmaydi, samimiy nimaga o'tadi. Nemislarni yana shunaqa muhim tomoni, yoshi katta nemislarni qadriyatlari hozirgi, masalan, O'zbekistondagi qadriyatlarga mos tushadi. Oldin nemislar ham shu oilaga muhim haligi nima bergan, e'tibor bergan, oilaga e'tibor bergan, farzandlarga tarbiyasiga e'tibor bergan, bolalar ota-onasi bilan birga yashagan. Hozirda esa bular tobora yo'qolib boryapti. Yoshi katta nemislar bilan gaplashganimda mana shu masalani ular ham juda xafa bo'lib aytadi. Hozirgi nemis yoshlarini oilaga bo'lgan e'tibori tushib ketganidan juda xafa bo'lib gapirishadi. Quruvchi shirkatning vakili Zafarni yangi imoratning egasi bilan tanishtirmoqchi.
uy egasi butkul quyosh energiyasiga o'tishni istayapti. Ha, chiqaramiz. Aufgebaut vom Dachdecker, war der gerade so. Da kommt seine Dachpfanne. Kommt da keine Dachpfanne? Was kommt dann hin? Pfote noch, dann muss ich dann die ändern. So, also jetzt kommt hier nochmal USB-Platten drauf. Ne? USB-Platten, ja. Ja, und dann anschließend die Ablichtung. Ja. Kattagina uy mana imorat qurilyapti ekan. Bu yerda mana qoplamasini ko'rsangiz, bu Yevropada juda ham ommaboplashgan narsa, mana shu penoplast. Uyda energiya bekorga sarflanmasligi uchun, uyda issiqlik ushlab turilishi uchun mana shu ikkita devor o'rtasiga mana shu penoplast qo'yishadi. Bilsangiz, buni mana shu Orgtexnika sotib olganda, masalan, o'sha moslamalarni o'rab turadigan qutisining ichida bo'ladi. O'sha xuddi o'sha material. Mana bunday g'ish shaklida mana bunday sotiladi bular. Hozir Germaniyada aynan energiyani tejash, bekorga sarflanishini oldini olish bo'yicha ham juda ko'p rag'batlantirilyapti. O'tgan qishda ham shu energiya inqirozi bo'ladi deganda odamlardan energiyani tejash juda ham so'raldi. Mana shunday penoplast qoplamalar aynan uyni ichidagi energiyani saqlab turishga yordam beradi. Ja. Ja. Gut. Ja, ich danke Ihnen. Danke auch. Melde mich bei Ihnen nochmal. Here it looks like it's already a big trend because I see lots of houses already have them on their roofs. Yeah. Everybody has photovoltaic. Yeah, so there as well. On the right, on the left, yeah. And also the house on this side have. So it's kind of a reliable thing now because everyone is doing it. Absolutely, absolutely. Yeah. But with the investment that you put into it, the money that you put into it, do you believe that you get it back? You will still profit from it? Yes, absolutely. I think maybe approximately after 5-10 years. Yeah. I will have the money back. And yeah. And if you don't mind me asking, how much are you prepared to spend to have total energy independence? How much money? Yeah. I don't know. It depends on the it depends on who. I think up to 25,000 euros. Yeah, that seems to be what people are doing. Yeah. Yeah, that's good. And you sell agriculture machinery? Yes. To Uzbekistan. Lemkin. Lemkin, okay. Yeah. Well, what kind of machinery you sell? Power harrows, plows, seeders, cultivators. It's a big very very much or very big machines, especially for Uzbekistan, machines up to 10 or 12 meters. Okay. Yeah. Thank you. Bu aynan shu qishloq xo'jaligi rivojlangan joy ekanda, hatto qishloq xo'jaligi asboblarini ham shu yerda ishlab chiqarishar ekan. Albatta, albatta. Juda ham shinam, juda ham bir go'zal qishloq ekan. Agar qishloqmi bu yo shahar deymizmi? Bu shaharchami? Bu qishloq desak ham bo'ladi. Qishloq, ha? Ajoyib. Zafar, mana bu quyosh panellariga e'tibor beryapman, ayniqsa mana shu hududda. Ko'pi qora rangli. Men ko'rganlarim oq rangli, masalan, Ispaniyada ko'rganlar oq rangli edi. Bular qora rangli. Nima farqi bormi buni qanday edi? Albatta. Bu hozirgi chiqayotganlar monokristallin quyosh panellari. Oldingi siz ko'rganlaringiz ko'k rang yo bo'lmasa bir kristall sifatlari polikristallini. Polikristallin modullarni hozirda haligi nimasi efitsiyensi deydi, o'sha foydali ish koeffitsiyenti pastroq bo'lgani uchun monokristall modullar Germaniya iqlimiga ham mos bo'lgani uchun va foydali ish koeffitsiyenti yuqori bo'lgani uchun asosan hozir monokristall panellar o'rnatilyapti. Qayerda ishlab chiqariladi bular? Germaniyani o'zini ishlab chiqaruvchisi ham bor. Endi katta qismi Xitoyda ishlab chiqariladi. Masalan, Norvegiya tomonidan keladiganlari ham bor. Demak, iqlimga qarab ham farq qiladi. Qaysi quyoshli panelni qayerga o'rnatishingiz va qayerda qaysisi yaxshiroq ishlashi farqi bor. Xuddi shunday, chunki biz aytdik, mana bu issiqlik quyosh panellarini bitta parametriga ta'sir ko'rsatadi.
Masalan Yaponiyada Sanyo degan bir kompaniya ishlab chiqarardi quyosh panellarini. U issiq iqlimlarga ham masalan foydali ish koeffitsienti tushib ketmas edi. O'shunaqa masalan panellar O'zbekiston iqlimiga juda mos. Endi bu degani boshqa iqlimga to'g'ri kelmaydi, boshqa iqlimda ishlamaydi degani emas. Boshqa yerda ham qo'ysa bo'ladi, boshqa yerda ham ishlaydi. Masalan mana bular eskilari. Ha, bular ko'proq menga tanish. Bular shunday eski, oldin e'tibor bergan bo'lsangiz, bularning yuzasi ham kichkina, bitta panelning yuzasi ham kichkina. Bu endi sal avvalroq o'rnatilganmi? Shunday, bular avvalroq o'rnatilgan. Har bitta panel quvvati taxminan 200 vatlar atrofida bo'lsa kerak bular. 200 vat. Nuriyam Allohning ne'mati. Bu narsadan yaxshi foydalanishimiz kerak, to'g'ri foydalanishimiz kerak. O'zi umuman bo'sh turgan tomdagi bo'sh turgan maydonlar potensial energiya manbalari hisoblanadi. Shu yerlarga o'rnatsa, hali juda bir katta bir elektr energiya bo'lgan ehtiyoj qoplanishi mumkin. Juda bir iqtisodga katta foydasi tegadi. Bu kichkina shahar, kichkina qishloqdagi bir nechta obyekt. Endi siz endi buni global bir tarzda qarang. Masalan, O'zbekistonni bir tasavvur qiling. Xuddi shunaqa narsalar O'zbekistonda qurilgan. Endi tepadan qaraysiz. Millionlab panellar. Endi ayting, endi tasavvur qiling. Ana o'sha millionlab panellar O'zbekistonda ishlab chiqarilsa, o'sha ishlab chiqarilgan panellar O'zbekistonning o'zida foydalanilsa, o'sha O'zbekistonning o'zida elektr energiyasini olsalar-da, hozir Germaniyada 66 gigavatlik quvvat o'rnatilganda, 66 gigavatlik quvvat degani bu millionlab panel degani, millionlab panel. Bularni katta qismi Germaniyaning o'zida ishlab chiqarilgan. Hozirgi paytda masalan Xitoy bozoriga Germaniya kirishga harakat qilyapti. Lekin O'zbekiston hali bu sohaga endi qadam qo'yapti. Ana shu qadam qo'yayotgan paytda shu narsalarni hisobga olsa, menimcha O'zbekiston iqtisodiyoti faqat yutadi. Zafar, yana yomg'ir boshlavordi mana. Necha kundan beri yomg'ir bo'lyapti sizlarda ham. O'zi Germaniyaga ko'proq bunday olib qaraganda mana bu shamol paraklari, shamol turbinalari to'g'ri keladi-da havo sharoitlariga. Lekin shunday bo'lsa ham siz qilayotgan quyosh panellarini ulushi ko'proq bo'lyapti Germaniyada. Quyosh kam bo'lsa ham. Shunday statistik ma'lumotlar Germaniyada 2022 yilda 66 gigavat quyosh panellari qurilgan, shamol paraklari bo'lsa 58, 55, 58 atrofida shamol turbinalari qurilgan. Shunda ham endi ko'rinib turibdi, quyosh energiyasiga bo'lgan haligi talab ko'proq, quyosh energiyasini quvvati ko'proq. Lekin bu qurilgan quyosh quvvatlarini asosiy qismini kichik aholi uylaridagi yoki industriya zonalaridagi kichkina quyosh elektrostansiyalari tashkil qiladi. Ya'ni uni o'rnatish osonroq. Uni o'rnatish osonroq. Turbinalarni o'rnatgandan ko'ra. Albatta, respublika har bir tuman va shahar hokimi ham o'z hududidagi xonadon va korxonalarga jami 5-10 megavatli qayta tiklanuvchi energiya loyihalarini amalga oshirish o'rnatishga majbur biz. Shuni bilinglar, o'tamiz shunga, boshqa yo'limiz yo'q. Aholi xonadonlarida esa quyosh panellari o'rnatishga ajratilgan subsidiyalarni 2 baravarga ko'paytiramiz. Umuman yashil energiyaga tezroq o'tmasak, bu borada qonunlarimizda ham aniq mexanizmlarni belgilamasak, aholimiz va tadbirkorlarimizni rozi qila olmaymiz. Shu oxirgi prezident nutqlaridan keyingi bo'layotgan jarayonga qaralsa, sallasini olib kelsa, kallasini olib keladigan darajada bir quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha jarayon kuzatilyapti-da, o'sha buyruqbozlik bilan, majburlash bilan ko'p joylarda bu xabar berildi. O'zimiz ham BBC'da xabar berdik. Navoiyda, masalan, Vodiyda o'sha banklardan majburan kredit olib 25 millionga, 27 millionga oddiy aholi vakillari, uy xo'jaliklariga, byudjet ishchilari asosan majburlanyapti-da. Bu kimlardir yozyapti, bu egaridan to'shovi qimmat bo'lyapti. Keyin uni o'zini oqlamaydi, deyapti. Undan tashqari uni o'rnatadigan kompaniyalar ham tayyor. O'sha o'rnataman deb majburan olsangiz, bu yerda kompaniyalar ham tayyor. Ya'ni bunday holda qanday qilib O'zbekistonda bir quyosh energiyasini rivojlanishini kutish mumkin? Bu qanday qilib tatbiq qilish mumkin? Qanday qilib buni targ'ibot, tashviqot qilish mumkin O'zbekistonda to'g'ri yo'lda?
Aynı paytda hozir prezidentimiz o'sha aytgan gaplarida bir kichiroq bir o'zgartirish kiritgan bo'lardi. Masalan, hozir hukumatimiz xohlayapti, aholi shu quyosh energiyasidan foydalansin deb. Men bunda bo'lishni istamagan bo'lardim. Men aholiga hozir quyosh kichik quyosh stantsiyalarini quringlar va hammasini davlatga sotinglar degan bo'lardim. O'sha har bitta sotilganga 1000 so'm kilovat soatiga 1000 so'mni olaman degan bo'lardim. Bu o'sha olinayotgan, o'sha qurilayotgan quyosh elektr stantsiyalarini iqtisodiy tomondan o'zini oqlashiga olib keladi. Bu albatta, masalan, har qanday inson buni o'sha pul bir narsaga pul chiqsa, shu qaytib kelishini, shu narsa foydali bo'lib qaytishini xohlaydi. Ana o'shandagina foydali bo'lish ehtimoli juda yuqori. Agar ko'proq iste'mol, ichki iste'molga bo'lsa, unda bu o'zini oqlamasligi mumkin. Aholini avvalo shu stantsiyalar bilan tanishtirishimiz kerak. Ular bir qurib ko'rish kerak. O'sha qancha elektr energiya chiqaryapti, qancha sotyapti, o'zi foydalimi? Keyinchalik keladi. Bu proseslar bilan albatta iqtisodiyot rivojlansa, keyin vaqti kelib o'sha aholi sotib olayotgan elektr energiyasi 1000 so'mdan qimmatdan bo'lishi mumkin. Ana o'sha paytda unda aytadi odamlar, biz hozir quyosh elektr stantsiyasini qurib 1000 so'mdan sotgandan ko'ra hozir biz o'zi tarmoqdan 1300-1400 dan olyapmiz. Undan ko'ra endi ichki iste'molga ishlataylik shu stantsiyalarni. Zo'r ishlar ekan, yaxshi ekan, foydali ekan. Ana o'sha bir 2-3 yil davrida deb mana bu aholi shuni o'rgangan bo'lardi, quyosh elektr stantsiyalari bilan tanishgan bo'lardi. Bunda o'sha kadrlar yetishtirishdi. Uyda joylashtiradiganini ham aniqlik kiriting, bu stantsiya deyiladi baribir. Ha, kichkina tomga o'rnatilsa ham stantsiya deyiladi. Biz shuni ataymiz, to'g'ri. Kichkina stantsiya, o'sha quyosh elektr stantsiyasi deymiz. Albatta, bizda stantsiya deyilganda katta bir parklar, quyosh panellari. Yo, bizda kichkina stantsiya deb buni. Hammasi stantsiya deyiladi. Hammasi stantsiya deymiz. Endi mana shu targ'ibot ishlariga keladigan bo'lsak, energetika vazirligi aytayaptiki, agar uy xo'jaliklari o'rnatsa o'ziga 3 yilga mulk va yer solig'idan ozod qilinadi. Agar buni shu mas'uliyati cheklangan jamiyat yoki kompaniyalar o'rnatsa 10 yilga solig'dan ozod qilinadi degan bir va'dalar berilyaptida. Bu yetarlimi bunday narsalar? Yana qanday imtiyozlar bersa bo'ladi va masalan Germaniyada boshqa joylarda yana qanday imtiyozlar berilgan buni rivojlantirish uchun? Germaniyada albatta oldin qurilgan o'sha quvvatga qarab ma'lum bir miqdorda pul berilgan. Oddiy shu pul bilan nima qilingan? Oxirgi yil mana shu yildan boshlab qo'shimcha qiymat solig'ini ozod qilingan. O'sha bozori oxirgi qayerga o'rnatilsa, o'sha stantsiyani egasi qo'shimcha qiymat solig'idan ozod qilingan, 20% arzonga tushgan. Bu narsalar normal, hukumatning bunaqa imtiyozlari normal, yaxshi deb hisoblayman. Bu albatta insonga jalb qiladigan bir foydali, bu yaxshi. Hukumat yana keyingi qiladigan ishlardan yana bitta narsasi shu bo'lardiki, bozorni shakllantirishlari kerak. Haligi bozordagi ishlab chiqaruvchilarni O'zbekistonga ko'proq olib kelishlari kerak. Mana o'sha panellarni ishlab chiqaruvchilar, akkumulyatorlarini, inverterlarni o'zini faqat chetdan sotib olmasdan shu ichki bozorni ishlab chiqarishni, keyin tanlovni bir ko'proq qilish kerak. Bu sohada faoliyat olib borayotgan firmalarni sonini ko'paytirishga bir yordam berishlari kerak. Misol uchun biz hozir men o'zimga quraman desam, bir qancha firma bunga talabgor bo'lib kela oladi. O'zbekistonda ham mana shu narsani bir kengaytirishimiz kerak, chunki O'zbekistonda aytganingizdek, men o'zimga ham o'sha ba'zi bir tanishlar aytdi, faqat bir ma'lum bir kompaniyalar kelyapti, ma'lum bir firmalar kelyapti, boshqa firmalar qilmayapti. Albatta, endi bu narsa bu firmalarni soniga emas, kadrlarning yetishmovchiligiga ham bog'liq. Bu narsani ustida O'zbek energetika vazirligi bir yaxshi bosh qotirish kerak deb men maslahat bergan bo'lardim. Chunki agar bu bozor tartibga solinmasdan rivojlantirilsa, bu yovvoyi bir nima deydi, yovvoyi tarzda shakllansa, bu yaxshi emas. Bu masalan aholini o'sha quyosh energetikasiga bo'lgan bir ishtiyoqini sovutishi mumkin. Mana shunaqa tarzda masalan majburlab qurdirishlar shu narsaga olib keladi. Hozir shunday bo'lib qolyapti. Ha, haligi oldin bir majburlashlar bo'ldi-yu, masalan chorva uchun kredit yoki issiqxona qilish uchun kredit, boshqa uchun kredit. O'shanda bir odamlar endi kuyganlar bo'lgandir. Buni ham shunday deb shubha qilayotganlar ko'p bo'lyapti-da. Albatta, endi mana boshqa sohalardan bir xulosa chiqarish kerak. O'sha majburiy bir narsalarga masalan yo'naltirish natija bermayapti. Boshqa sohalarda ham natija bermayotganda bunda ham bermaydi. Keyin undan tashqari qurgandan keyin buni servis xizmatlarini ko'rsatishni ham bir o'ylashimiz kerak. Agar buzilsa buni yomisa defekt chiqsa uni almashtirib beradigan bir sxemalari, tizimlari bo'lishi kerak. Agar unday bo'lmasa bu stantsiya hech qachon o'zini oqlamaydi. Faqat
oddiy xalq o'sha aholi pulga kuyganiga qoladi. Unda na elektrdan foydalana oladi, na moddiy tomondan foyda ko'rgan bo'ladi. Ana shu narsalarni uzoqini o'ylab qilishimiz kerak. Birdaniga 1 yil ichida hukumat hech qachon bunga plan qo'ymasligi kerak deb hisoblayman. Mana shuncha 11 mingtaga quringlar bu yil demasligi kerak. Yo bo'lmasa 1 yil ichida mana shuncha quvvat qurishimiz kerak demasliklar kerak. Marrani qo'yish kerak niyat. Bunga majburlamasliklar kerak. Bo'lmayaptimi? Demak, odamlar shu narsani xohlamayapti, yana qayerdadir imtiyozlar berishni, yo bo'lmasa qanaqadir yo'nalishlar berishni hukumat shuni o'ylashi kerak. Majburlash bilan hech qachon bo'lmaydi. Hamyonbob qilish kerak va jozibali bir narsa qilish kerak odamlarga. Odamlar o'zi istab shuni qilsin, deyapsiz-da. Xuddi shunday. O'sha eng hozir eng yaxshi jozibalisi o'z ichki iste'molga ishlatmanglar, quringlar, davlatga sotinglar. 1000 so'mdan beramiz kilovat soatiga. Bu hammani o'ziga jalb qilishi mumkin. Rasmlarga olgan bo'lsangiz bo'ldi, imzosini olgan bo'lsangiz, klient bilan chiroyli qilib xayrlashasiz-da, keyingi klientga bir telefon qilasiz, o'yda bo'lsa, uni deyarli anchasini tayyorlab qo'yilgandi, o'sha uni ham ishga tushirib, keyingi missiya ham shu klientni xursand qilishda. Xo'p. Xabar berib qo'yasiz, xo'p, keyin yana Jahongir. Xo'p. Mayli, rahmat. Ochaman. Xo'p, rahmat sizga. Ibrat aka, ishonsangiz shu mashinani olishni rosa orzu qilganman yangi ish boshlaganimda. O'z logoingiz bo'lgan. Ha, o'zimni logolarim tushirilgan, reklamasi bo'lgan mashinam bo'lishini juda ham xohlaganman. O'zi umrimda birinchi olgan yangi mashinam hisoblanadi. Biz yangi olganmiz. Logosini qo'yganimizda bir soatlab termilib turganman shu mashinamga deyarli. Orzuyimga erishdim deb. Ha, endi nasib qilsa biz mashinalarimizni hammasini mana shunaqa logoli qilib davom ettiramiz nasib inshaalloh. Ishchi kuchimiz, yana ishchilarimiz ko'paysa, har biriga shunaqa chiroyli yaxshi mashinalardan olamiz. Hozir mana biz nimada svetoforda to'xtab turganimizda bir juftlik mashinangizga qarab, o'qib, Bright Solarni o'qib, o'zaro muhokama qilib ketishdi. Balki bu ham bir tashviqotning bir yo'lida, to'g'rimi? Albatta. Ya'ni ko'pchiligi masalan, proyektlarga borganimizda mashinamizni qo'yib qo'yardik. Qo'shnilar ko'rardi, yo'ldan o'tgan qaytganlar ko'rardi. Ba'zilari haligi ma'lumotlarimizni qanday bog'lanamiz sizlar bilan deb o'sha vizit kartalarimizni olishardi-da. Yo bo'lmasa hatto bitta kollegalarimiz ketgan, keyin telefon qilishibdi. Uyimiz oldida mashinalaringizni ko'rdik, mana shunaqa fotovoltaik stantsiyasini qurdirmoqchi edik. Shunga maslahatlashsak bo'ladimi degan so'rovlar ham ko'p kelgan bizga. Bu Amerika orzusi degan narsa bor-da muhojirlar uchun. Zafar. Nemis orzusi ham bormi? Yo'q, bo'lmasa kerak. Yo'q bunday narsa. Chunki men Germaniyaga kelishni hayolimga ham keltirmaganman, yetti uxlab tushimga ham kirmagan. O'sha Amerika orzusi bilan yashaganman, Germaniya orzusi bo'lmagan. Lekin endi qanchalik mamlakatni yaxshi tanisa, xalqni yaxshi tanisa, balkim bu yerga ham kelib ishlash, yashash istagi odamlarda tug'ilsa kerak. O'sha imkoniyatlar bu yerda ham bormi? Albatta, bu yerda ham bor. Zafar Safoyevdek o'zbekistonlik mutaxassislar qanday orzuga ega bo'lishi va qayerda yashashi mutlaq ularning shaxsiy ishi albatta. Energetika bilimdonlariga hozir butun dunyoda talab katta. Energetik islohotlarga muhtoj O'zbekistonga esa bunday mutaxassislarni topish va hamkorlik qilish uchun birinchi o'rinda aftidan siyosiy iroda kerak.